Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qaytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Mio'ning eng katta maosh oladigan yulduzi ketishni istamay qoldi. Manchester United yarim himoyachisi Casemiro jamoani tark etishdan bosh tortishi mumkin. Braziliyalik futbolchi mavsumni muvaffaqiyatli o'tkazmadi va bu yozda kutilgandek Saudiya Arabistoni chempionati vakillaridan biriga sotib yuborilishi mumkin. Biroq Goal Brazil xabariga ko'ra 32 yoshli yarim himoyachining o'zi ketishni istamayapti. U Manchester Unitedda qolib, hali ham dunyoning eng yaxshi yarim himoyachilaridan biri ekanligini isbotlamoqchi. O'tgan mavsumda Casemiro Erik ten Hag'i jamoasida jami 32 o'yin o'tkazib, 5 gol va 3 golga assistentlik qilgan. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Mag'lubiyatsiz o'ynayotgan O'zbekiston FIFA reytingida nechanchi o'ringa joylashdi? Xalqaro futbol uyushmalari federatsiyasi FIFA dunyo mamlakatlari terma jamoalarining yangi reyting jadvalini e'lon qildi. Dunyoning 210 ta mamlakat terma jamoasi kiritilgan ro'yxatni amaldagi jahon chempioni Lionel Messi boshchiligidagi Argentina boshqarib turibdi. Bu gal kuchli uchlikda o'zgarish bo'lmadi. 2-chi pog'ona Fransiya terma jamoasiga nasib qilgan bo'lsa, Belgiya 3-chi pog'onadagi joyini saqlab qoldi. Ko'pincha birinchi qatorda qayd etilishiga ko'nikib qolganimiz Braziliya terma jamoasi Angliyaliklarni pastga surib, bir pog'ona ko'tarildi va dunyo reytingida 4-chi jamoa mavqeini egallab turibdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi reytingda ko'tarilishda davom etmoqda. 2023 yilni 68-chi o'rinda yakunlagan hamyurtlarimiz 2024 yilning 1-chi yarmida barqaror o'sishga erishyapti. Iyun oyi uchun mo'ljallangan reytingda Srechko Katane shogirdlari yana 2 pog'ona yuqorilab, 62-chi qatorga chiqib oldi. Ta'kidlash joizki, futbolchilarimiz iyun oyida 2 ta uchrashuv o'tkazdi. 2026 yilgi jahon chempionati saralash musobaqasi doirasida Toshkentdagi bahsda Turkmanistonni chubur hisobda yenggan bo'lsa, Eron maydonda golsiz durang bilan qaytdi. O'zbekiston milliy terma jamoasining mag'lubiyat seriyasi 15 ta uchrashuvga yetdi. Hamyurtlarimiz so'nggi bor o'tgan yilning sentyabrida AQSh terma jamoasiga qarshi safardagi o'rtoqlik uchrashuvida 0-3 hisobda yengilgan. Undan keyingi 15 ta uchrashuvdan 10 tasida Turkmaniston va Gonkongni 2 marotabadan, Tailand, Hindiston, Falastin, Qirg'iziston, Xitoy va Vyetnamni 1 martadan mag'lubiyatga uchratdi. Shuningdek, Meksika, Qatar, Suriya va Eron bilan 2 bor durang o'ynadi. Bugungi kunda O'zbekiston milliy terma jamoasi safida eng ko'p gol urgan futbolchi Eldor Shomurodov hisoblanadi. 28 yoshli forward jami 73 uchrashuvda raqiblar darvozasini 40 marotaba ishg'ol qildi. Juventus Sanchoga qiziqmoqda. Juventus Manchester United yarim himoyachisi Jadon Sancho xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Ingliz klubi futbolchisi uchun 40 million funt sterling so'ramoqda. Juventus bunday summani to'lashga tayyor emas, biroq tomonlar ijara borasida kelishuvga erishishi mumkin. Ortda qolgan mavsumning ikkinchi qismida Sancho va Rossiya sharafini himoya qildi. Uning hisobida Bundesliga va Chempionlar Ligasida 21 o'yinda 3 ta gol hamda 3 ta assist mavjud. 24 yoshli vengerning Manchester United bilan 2026 yilning yozgacha shartnomasi mavjud. Transfer Market portali angliyalikni 30 million yevroga baholamoqda. Bunyodkor yosh futbolchi Eldor Shomurodovning sobiq klubiga o'tmoqda. Bunyodkor klubi himoyachisi Amir To'raqulov legionerga aylanishga yaqin. Chempionat aziyasi sayti ma'lumotiga ko'ra, 2004 yilda tug'ilgan tayanch yarim himoyachisi Amir To'raqulov yozgi transfer oynasi vaqtida Rossiyaning Rostov klubiga ko'chib o'tadi. Bu mavsum Superligada 7 ta o'yinda maydonga tushgan u. Faysullayev yangi murabbiy mashg'ulotiga boradi. Kelasi mavsum Rossiya Premier Ligasida yuqori o'rinlar uchun kurash olib borishni maqsad qilgan CSKA tayyorgarlikni boshladi. Ta'tildan qaytgan futbolchilar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, birinchi o'quv mashg'ulot yig'iniga jalb etildi. Armiyachilar yangi mavsumga tayyorgarlik Novogorodsk shahridagi sport bazasida boshlanishi bilan tanishtirildi. Jamoani chempionatga yangi bosh murabbiy Marko Nikolich tayyorlaydi. Serbiyalik mutaxassis avvalgi bosh murabbiy Vladimir Fedotovning o'rnini egallaydi. Nikolich boshchiligidagi murabbiylar shtabi yig'inda qatnashadigan futbolchilar ro'yxatini tuzdi. Tarkib bilan tanishing. Darvozabonlar Igor Akinfeyev, Vladislav Torop, Ilya Pamazun, Danila Bokov, Nikolay Borovskiy. Himoyachilar Ilya Agap, Vilyan Roshe, Igor Diveyev, Milan Gajic, Kelvin, Daniel Krugovoy, Mikhail Ryatno, Matvey Lukin, Moises, Amir Hossein, Rivandi, Vadim Churilov. Yarim himoyachilar: Ivan Ablekov, Viktor Davila, Viktor Mendes, Sasha Stilar,
Maksim Muxin, Abbosbek Fayzullayev, Igor Ushakov, Kristian Bistrovich, Matvey Kislyak, Kirill Glebov, Artyom Bandikyan, Renat Galibin. Hujumchilar: Fyodor Chalov, Tamirlan Musayev, Artyom Shumanskiy, Adolfo Gaych, Vladislav Yakovlev, Maksim Sidilnikov. Ta'kidlash joizki, ayrim o'yinchilar yig'inga kechroq qo'shiladi. Xususan Rossiya terma jamoasi mashg'ulotlariga jalb qilingan Fyodor Chalov, Ivan Ablikov va Igor Diveyev 25-iyun kuni klub ixtiyoriga yetib boradi.